السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. همه گر احمد کسا توک کرده گه خواب کتلگان دقیقه لر خواب من سیوم که دان آنه ویدیو قماخ چیدم حیالم نن که ترلب ده شنگه سیوم که دان که خواهم من نمانه ابزار نمانه ویدیو قیانم کم تا پرگین غانه که تا پیلوچ پکه از گنا وقتم بار اوکی سلام علیکم اوقات خزم قلش که دمه استعمال قلسز اشنا سی استعمال قمیم هم اوش خوزم هم اوزن اشنا قلده من اوزم اشنا قلم هم از گنا گزلی سو ایچشم میکن تیز را خزم بولشن خصابه گه اتک اتک دارال ایچمیم هم همه یازات ده پانکراتین دمه امیز دمه درله نه ایچی کورم اگم من بلکم ایچی کورشم کری در براد آنو باله گه نمه بولد آب او باله تلیفون که ترمه اپده قنقه باله لگه معلوم باش لگه اوکی بسته باش لگه ایو توگت بولدم اوکی سیاد بک باش لگه اوکی تیارمز توگت بولدم آخر گه چی کورمز هم آکه نمانه کورمز اینو بالم یو یو او تلفون نامه اپده مهله اش ایت کنم ده برکم از برکم چقه حالا دیولم نه اوزه بلمگن حالت ده نمه آقاتی سیز آکه خواب سله تاپیله شونه من اوزه سیوم که قبولدم سیوم که قلشتان آلنم پریموی فرق ما آچیدم خیالم نه که ترلب ده قارن وشی آچیده زفتر که قمه گندم برا طول سیوم که انا قبلن زفتر گم بب کت عبیت هم بب کت خدا خالصه همه گر احمد خواب نارون یو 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 که نارون بس لیکن اوکی آشیین آشییمزه خواب آشکی خواب کنتنتمز بار خدا خالصه آشکی نو خاله سیوم که قمه ده آشه ایکی خل آشمز دم سیوم که قلشمز گره KFC اگر آب دی وزمزان جای در KFC بوسه تیز کل ده بار لیکن ارگینال KFC بوسه اونو حاضر چم هم سیوم که قمه سو گره سم باش لنه ده بایکوت مایکوت رویال اشکم مثله ها بزنه مدیده همکارمز زور لیکن انار لیسه باش انار تملی منم چه انار لی مدیده باش خواه نپید کنه آرسته من فکرم یخش لردن ده خلو بر بسو مایلی اکی در بر در کمی قنقه نو رویال یخش اوکی سیز اچون نومر آش نومر ادین آش قیسی تفسیق لیس خواب تورس نیسم خواب آلدن دیکت جای باری دیم دولی از گینه اوز گرب دو چند چون یعنی بیت دایلنم چکش گیری قیس در آش یا مالش منگه مست اوز من اشم مست مخش من اگر اوزم فکرم بسه خب منم چه توی آشگه که لدیگم بوسیک همه آشی اوزنه نومی ردیلار بار آش توی آشگه که سیک
Menimcha bilmadim endi. Nurafshonda bilasizlarmi qanaqa? Nurafshonda 5 qozon tarafdan Ko'kcha Nurafshonga kelayotgan anaqa Ko'kchaga perekrostga kelayotganda o'ng qo'lda nima edi? Kafein oldi. Xo'p. Kafein oldi esimda yo'q. Xullas, Xudo xolasa, nasib qilsa mana shu Ramazon oyida borsangiz, bilasiz, endi agar ungacha oshpaz o'zgarmasa, oshchi biri o'sha yerda o'zi. To'y oshi, imina to'y oshi saharligi qilishadi. Kunduzi ham qilishadi. Endi hozir mana shu yerda remont bo'ldimi de, islomiyman. O'sha yerga borib ko'rsangiz, maza qilasiz. Endi menga ko'p joy etishgan, ko'p joyga borganman, yeganman. No baribir hammaning o'zining fikri bor. Menga o'sha yer nomer ajin deb o'ylayman. Endi choyxona palov yoki achchiq oshlarga bo'lsa, endi u boshqa tema. Okey, yangi yo'ldagi Dilorom tabaka yeb ko'ring. Yangi yo'l, xo'p, Dilorom tabaka. O, profil bo'lsa atmetga qiling, ko'ramiz, gaplashib ko'ramiz. Ma'qul kelsa siyomga qo'yamiz. Okey, bitta oxirgacha boshidan oxirgacha nechtalagan osh yeya olasiz? Yo. Qarendi, lagan katta kichiligiga bog'liq, o'tda nechta porsiyaligiga bog'liqda. Masalan, 1 kilo suziladigan lagan bor, 3 kiloni sig'diradigan lagan bor, o'shanga qarabdi. Endi qanaqa ishtahaga ham qarabdi, masalan. Achchiq osh misol uchun ana ko'pchilik biladi, botir ekan. Uni endi achchiqligi uchun ham ishtahani ochiradi, uni ustiga qazalari bilan, go'shtlari bilan, xo'p, hamma bedana tuxumlar komplekt qiladigan bo'lsa, o'sha komplekt hisobiga to'yib qolish mumkin 1 kilo, no deyli, yarim kiloga. O'zi portsiyada 300 grammmi bo'ladi shekilli, anaqa o'zi oshxonalarda osh suzish aytmoqchi bo'lganim. O'sha oshni yesiz, yarim kiloga to'yib qolishingiz mumkin, chunki komplekt bedana tuxum, go'shtli, qazili to'ydirib qo'yadi, baba. Prosta oshni o'zini yesiz, 1 kilo yeb qo'yishingiz mumkin. Shunaqa joylari bor endi, o'sha siz aytayotgan narsa osh suzilishiga laganga ham bo'ladi. Xo'p, rahmat, xo'p, bitta ko'pchilik. Okey, direktga tashab qo'ydim profilini. Bo'ldi, okey, qarab ko'rib ko'raman. Dilorom tabaka eshitmagan ekanman, balkim oz ko'rib tanirman balkim. Siz siyomkada ko'p narsani kesib qo'yasiz-da, hammasini boshdan oxirgacha o'zingizmi? Shuni shuncha narsaga ishonish qiyin-da. Xo'p. Endi mamnaqada siyomka yarim soat, 40 minut, 1 soat olinadi-da, uni hammasini 1 minut, 1.5 minutga sig'dirishi endi tasavvur qiling-da, qanchadir joyi kesiladi. Zol uchun yaxshi kadrlar olinadi uni. Menimcha tushunish qiyin emas shekil. Endi yish yemaslikka kelsak, endi yemasangiz video o'xshamaydi. Masalan, uchun bir xillar bor. Quyuq ovqatda ham sho'rillatib yeyapti, misol. Kimligini aytmayman, o'zi bilinadi. Oddiy quruq ovqat yeyapti, qilib yeyapti-da, quruq ovqatda unaqa ovoz eshitilmaydi-da, misol. O'shaning uchun tabiiyroq chiqish kerak. Ya'ni bir xillar ano kommentariya o'qib oldim ana kuni. Chuchvara qarsillamayapti-da. Qovurilgan chuchvara. Qovurilgan chuchvara qarsillamaydi-yu. Qarsillashi mumkin chetini tishlasa. Endi chetidan qirs qilib tishlab qo'ysa qarsillatib ovozini eshitilib berilmaydi-yu. Misolda aytmoqchi bo'lganim shunaqa joylari bor. Misol uchun o'sha chuchvaraning o'rtasidan tishlaysiz-ku, baribir yarmini og'zingizga solishingiz kerak. Og'zingizga yarmini solgandan keyin u qirsillamaydi-yu, go'shti tishlagandan keyin. Shunaqa gap. Abdulorom tabakani bo'ldi, rahmat. Ko'raman. Xo'p. Xo'p, men tepada qop ketdim. Mashinani qo'yib qo'ysam, men xaraqt qotdi hoz. Bemalol o'tirsa bo'ladi. Va rul bilan CDN'ın orası da bir, kanca bir, 30,
30-35 santimetre bordi. Qorin porin haqida gapiradiganligi nabodo. Hop, oshqozoningiz og'rimaydimi yoki ora-orada parhez ham qilasizmi? Hop, parhez. Hozir azgina syomkalar ko'payib qoldi yangi yilga, o'shani hisobiga azgina. Nima deydi? Parhez ham bo'lmayapti. Endi parhez demayman, shu dushanba, payshanba dieta kuni edi. Chunyan chunda xullas shunaqa. Lekin hozir u ham bo'lmayapti sabab syomka ko'pligidan ulgurmayapmiz. Nimaga aynan GoPro gurman olgan nimani bildiradi? Xo'p, bu birinchi bu yo'nalishda boshlaganimda GoPro bilan boshlaganman. Bu kamera GoPro как nima deydi ano от третьего лица deydi-ku. Kamerani peshanaga taqib GoPro'ni shunaqa syomka qilingan boshida o'shani juda ham ko'p o'ylab agar bilmoqchi bo'lsangiz, profilimni boshrog'iga kirsangiz, boshrog'ida o'sha masjidlarga borgan joylarim bor. O'sha peshanaga taqib turib aylab xuddi o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rgandek ko'rinadi. Xuddi shunaqa boshlanganligi uchun GoPro gurman bo'lgan. O'sha ma'noda qop ketdi. Endi o'zgartirib o'tirmadim, keyin shu ma'lumki o'sha sabab mana shunaqa qo'yganman nomini. Okay, marmar restoraniga borib ko'ring. Oshchi dodasi o'sha yerda bor. Zhukovskiydan o'tganda vokzal tomonga ketganda borib ko'ring, brat. Zhukovskiy o'tganda vokzal tomonga ketganda. Zhukovskiydan vokzal tomon cheriz farqatski zapchas bozor bilan o'tib, Shuhrat bilan ketiladi. Marmar eshitmagan ekanman, menimcha marmar. Bo'ldi. Profilni tashab qo'ying. Ko'ramiz, gaplashamiz, video qilamiz, oshini mazasini ko'ramiz. Aka, ovqat yeb pul topish sirini bizga ham o'rgating, xo'p. Endi uni siri-yu shu bitta kontent qilasiz hammaga. Hamma qilgan kontent emas, o'zingiz bitta yo'nalish topib qilsangiz, o'shanda yaxshi bo'ladi. Xullas yaxshi, yomon emas, alhamdulillah. O'zingizni ko'rak, o'zingizni men o'zimni ko'rganingiz bilan nima o'zgaradi? Mashina Sparkmi, Spark? Hammasini o'zingizmi? Endi yemasangiz kadr o'xshamaydi, aka. Yeyish kerak. Yemasa bo'lmaydi. Xo'p, aka, bir o'tirishda qanaqa qilib buncha ovqatni yeysiz, semirib ketmaysizmi? Xo'p. Sekin-sekin, shoshmasdan. Yeyiladi ovqat. Keyin hammasi bir-biriga ulanadi. Semirib ketmaslikka kelsa, endi nima deyish mumkin? Doimiy harakat. Nima desam ekan yana? Fizkultura. Shunaqa ishlar bo'lib tursa, menimcha nisbatan endi anu sizlar tasavvur qilgandek bir oyda 10 kilo, 15 kilo vez olinmaydi, o'shanda mayli 3 kilo olinar. Baribir hamma qishda semiradi, vez oladi, o'shani hisobida bu ham kirib ketaveradi, keyin o'sha parhez, ya'ni dieta kunlari bo'ladi, o'shalarni doimiy qolinsa, xudo xolisa, o'sha dushanba, payshanba kundagi dietalarni o'shanda menimcha semirish miqdori kamayadi. Men shunaqa deb bilaman, bilmadim. Ertalab qo'chqo'ringa kipitok, issiq kipitok shart. Kun davomida o'sha
gaz su içmesli kere imkon kadar. Meyu Toshkent su bosayam. O en zararı şu şekerdi. Şeker kemaytirib o'rniga misol o'sha novvatmi, iloji bo'lsa uni ham ichish kerak emasmi? No, endi novvat tak asal novvat shu shakar o'rniga o'shani o'zgartirish kerakdi. Shu bolani dodasi yangi joy ochilibdi. Shundan yeb ko'ring, 16 qurbani sana oldidi. Shu bola anaqa nima edi o'sha kalla pocha nima durlami? Shunaqa edi adashmasam. Kechigin deb shu iminda o'sha profilni ko'rdim. Kim ko'p shashlik yeyishni yeyish o'ynaylik yutqizgan to'laydi. Nima shashlik, qaysi shashlik, qanaqa shashlik shuni kelish olish kerak. Sababi China shashlikdan spori o'ynaganmiz biz bitta tanishim bilan. 30 ta shashlik, China shashlik yeb bera olmayman, men yeb beraman deganman, yeb bera olmaysan degan. Shu bilan spor ketib qolgan. Qanaqa shashlikligi gaplashilmay qolgan. I sport bo'lgan o'sha deylik yiladigan kuni borilgan. Borilgandan keyin men baloz akas qolman, misol uchun 30 ta shashlik yeb bersam bo'ldi-ku, to'g'rimi? 20 ta balo do'man, misol. Balo endi shundoq yumshoq ketadi. Tekis ketadi, imina China shashlikniki. Va Bratolana reklama bo'lib ketdi. Hop, i 10 ta misol uchun jazz do'man. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. O'sha yerda o'zida ozgina spor ham buzilgan. E menga shunda tushgan 10 ta qiyma, 10 ta jaz, 10 ta jigar. O'shani hisobida men jigarni qiynalganman, chunki jigar quruq ham bo'g'ib qo'yadi. Hop, obshiy hisobda bir 23 tacha yeganman. Qolganini ham o'sha yerda o'zi to'xtatganman, sababi ko'zim yetmagan. 28 ta 27 ta qiynalib yesamda 3 tagini qolib ketsa alam qiladi. Hozir shu 5 tasini yana qiynalib yeganimga arzimaydi deb o'sha to'z to'xtatganman. O'shanga men aytganim, o'z shashli tema bo'lganiga esim tushib qoldi. O'shaning uchun oldindan uni kelish olish kerak, sababi shunaqa sport bo'lgan, o'sha deylik yeydigan kuni gap so'z bo'lib ozgina tema o'zgarib ketib qolmasligi uchun, xo'p, okey, Marmar mesanalarga borib ko'ring, o'sha dadasi o'sha yerda bor. Buni o'qidim shekilli, paftor tashlasmi? Nima deys? Shuncha gapirdim, nima deys? O'sha menimcha savolingizga javob bo'ladi. Sovuqmasmi? Sovuqmasmi? Yo'q, havo zo'r, 13 gradus, mashinaning ichida yomg'ir yog'adi degan. Salom, salom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Hop, Instagram direct yozyapti. Uzr, hozir ocha olmayman. Kim mana qilsin. Prime efir deydim, ocha. Okay. Ves necha? Ves 98. Xudo xolisa qiyma, qiyma. Hop, qattiki, okay. Qaysi shashli, shashlidan ko'pi bormi hozir? Toshkentdan Nuroshon ko'chaga chiqib shunday yursangiz, shashli bo'lib qolmaydi. Hop, ana. Nuroshon 5 qozonning to'g'risida Ayub shashli bor. Achchiq qiymali, o'shani yeb ko'ringlar. O'shandan ham o'ynab borsa bo'ladi, ishtahani ochaveradi. U ham tema. Hop. Hop. Pastga tepaga chiqqan ko'payib. Sayfulla shashlik yeganmisiz? Okay, hop. Sayfulla shashlik, Sayfulla shashlik. Yo'q, eslamadim. Endi ana joyini aytsangiz agar, ha, bo'ldi demasam. Tak Sayfulla shashlik eslamadim. Oz ko'payib ketdi-yu, tiqilyapti. Zokir shashlik, Dilshod shashlik, Botir shashlik. Bu yoqda Mahmud shashlik, Nuroshonda yursangiz Ayub shashlik, hamma yo'q mana shunaqa. Hop. Chig'atoyda ko'chanda. Ha, bo'ldi, bo'ldi. U eskitdan biratlar-ku, katta dodo o'tiradilar kassada. Nuroshondan kelib, o'sha ovqat bozoriga shunda o'nga kirganda chapga yuriladi. Hammani
qorisi o'zida bo'lsa, ularniki yo'li nariga ketadi-da, kak. Ko'chani nari yog'ida qilib, keyin bu yoqqa olib kelishadi. Yeganman, yaxshi, yomon emas. No, anu vaqmas. No, yaxshi. Yani kim miydi bu shu Doronaki, siz o'sha endi bilmadim, yeganmiz yo'q. Ayub shashligi bor, yeb ko'ring, keyin aytasiz javobini. Borib jaz yeb ko'rasiz, qiyma, achcho qiymadan yeb ko'rasiz. Keyin Nabodo direktga yozarasiz javobini. Qanaqa bo'ldi, nima bo'ldi? Sayfulla shashlik yomon emas. Yo, endi men kutgan narsa olmaganman bu yoqda. Vah, masdi. Hop, endi mana shu tugatgan bo'ladi. Hozir men qatdaman hozir. Chinozga yetmasdan. Chinozga qatdagan bu. Chinozga yetmasdan 10 ga kirdim-da, xolos. O'sha yerda syomka bor edi. Shaharga qaytish kerak, abetdan keyin yana syomkalar, xudo xolosa. Lekin hech kim variant bermadi. Hozir nima syomka bo'lganini yoki eshitishimga qolishdi. Kirib chiqib yurganlar ko'p. Qanaqa mashina? Spark, okay. Ko'rsat yuzingni, men bir ko'ray jonim. Akami yor-yor. Ko'rsatayim ekan, ashdan olib ketaman. Ya. O'tgan videolarimda aytdim-ku. Shu primoy efirda ko'rayotganlarni soni 1000 tiga yetsa, primoy efirda video qilib olamiz ovqat yeyotganim. O'shanda anu tomdan nima deydi anu har birta detalini ko'rsa bo'ladi. Endi uning uchun 1000 ta bo'lish kerak hozir. Maksimum 30 tiga chiqdi, kamayib, ko'payib o'ynayotibdi. Hop, chunki peshon vaqtiga yaqin bo'lib qopti, shuning uchun hozir o'chiramiz. Yuzimni ko'rsatish bo'lsa, primoy efirda 1 million ta odam bo'lsa, o'. Endi to'g'ri, unaqasi bo'lmasi mumkin, endi shu bo'lganga yarasha bu yoqni ham ko'rsatiladi-da yuzimizni. Bo'lsa shunaqa bo'lsin, yaxshimisiz? Hop, rahmat, alhamdulillah. Jizzaxda somsa yeganmisiz? Jizzaxda somsa yeganman, yo'l yuzida bor edi. Hop, to'g'risi otda esimda nimadir ota degan. Maqtanish emas yoki mensimaslik emas, somsani olib kelgan, shunaqa yoqqan somsa ko'rinishidan. Shuna ustini ochsam, shuna hidi urgan menga, o'sha somsani yemaganman to'g'risi. Men o'sha to'zi to'xtatganman, shashli yeganman, lekin shashli yeganimga afsuslanganman, bilmadim, baribir Toshkentdagi qimas ekan baribir u yoqda, tag'in bilmadim. Lekin eng nomer 1 deb o'sha qo'y borish edi. Nimadir ota edi o'shani ham ota. Oyna tutgich, tutingicha oyna oyna olib yurmayman ha. Chiroylimisiz yoki xunukmisiz? Xo'p. Xurshida Shavkatovna. Nima desam ekan? Sizga sirib tura qolsin shu. O'ylab turing. Profilingizda o'zingizmisiz, o'zingiz emasmisiz? O'zingizga o'zingiz ana hozir endi direktlaringiz to'lib ketadi endi hozir. Hop, shirinligiga qani chiqib o'tkaza olmadim. Shirinligimi nima edi? Shirin. Shirinligiga abzor bor. Ko'p ketmay hoz. Videolar ulgurmaganimdan ham nima deydi bir odam klientlar ko'p kutib qolmasligi uchun gapirib yuborishganligi uchun kuniga 2-3 ta video ham qo'yaman bir xillarida. Sababi olingan video sal cho'zilib qolganligi hisobiga tezroq o'rganga yetib kelish uchun oyim bir o'zing 1000 taga tatisan deydilar. Qani ko'ray. Oyim bir o'zing 1000 taga tatisan deydilar. Maftuna Ayna Qulova u bo'plir kelalar ekan oyizlar. Gap yo'q, nima Jizzaxda somsa yemay keldingizmi?
Shunaqa Jizzaxga borib, o'sha somsa yemadim, shashlik yedim, lekin shashlik yeganimga afsuslandim. Endi xudo xolasa uni yoraman degan joyi bo'lib qolsa agar o'sha Jizzaxda bo'lganimizni o'sha yerga kirib yeb ko'ramiz inshaalloh. Oyim bir o'zing 1000 tanga o'qidim shekilli. Qani ko'ray. Endi ko'payishilu ko'ramiz xo'p. Mayli, bo'lmasam hammaga rahmat. Uzulib turamiz, keyinroq ko'rishamiz, xudo xolasa. Sizning videolaringizni ko'rib semirib ketyapman. Hop, videolarimni ko'rib semirib ketyapsizmi? Videolarimni ko'rib bu narsalar yeb, 3 daqiqa ochilib, keyin semirmoqchi yegandan keyin tushunmadim shuni. Hop, 50 kilogram bo'ldim. Voy, zo'r, 50 kilo bo'lganimda o'ylab o'tirmasdan qonardim. Kirgan do'konimdan razmerimni kiyim olib chiqib ketaman hozir. Kiyim ham qiyin hozir. Hammasi anu ozg'in bolalarning kiyimi. Hop. Mayli, bo'lmasam xayrlashamiz. Savolingiz bo'lmasa agar. Hammaga rahmat. Bugun nima syomka bo'lganini hech kim yozmadi yoki eshitmadi. Mayli. Yoki bugun nima video chiqadi? Hozir apros qo'yamiz balkim. So'g'urli podarka qo'yamizmi-ku? Hop, ikkita qo'lingiz bo'sh, videoga qanday ovoz? Video peshanada, anaqa video peshanada dedimman, kamera. Shenga. Shunaqa gaplar, sizning videolaringizni ko'rib, ishda ham ochilib, ko'p shirinlik yeyman. Yeyaman, ha. Endi. Kamera o'yinda endi nima qiling? Hop, hammaga rahmat, poddash uchun o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Sog'-salomatlikda, yaxshi kunlarda ko'rish hammamizga nasib qilsin. Like, podpiske, poddeshke qilib turinglar. Hammasi sizlar bilan-da endi, xudo xolasa. Davay, davay deb tursanglar, biz ham oldinga yuramiz xudo xolasa. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.